Uchinchi qavatdan yetib keldik, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda uchinchi qavatda joylashgan to'rt xonali kvartiramiz bo'ladi, azizlar. Bismillahir rohmanir rohim deb kiramiz. Kirgandan bu yerda ining koridor joyi, keng прихожка lari, azizlar. Xonadon vajlari aytib o'tamiz. Kirgandan, azizlar, xonadonimizda pardalar, lyustralar, konditsioner, кухня da кухня mebel, gaz plita, вытяжка si, keyin bu yerda shu прихожка si qoladi. Qani oyoq tagi gilamlar, mebellar, бытовой texnika hammasi ketadi, hurmatli vatandoshlar. Общий to'rt xonali bo'ladi. Bu yerda bir zali, ikkinchi zali, uchinchi спальня, to'rtinchi спальня si bo'ladi, azizlar. Xonadonimizga kirgandan o'ng tarafimizda birinchi раковина lar qo'yilgan, ajoyib yaxshisidan suv kelib turibdi, напор i yaxshi. Bu yerda Wi-Fi bor, ishlab turibdi, internetdan muammosi yo'q. Xonadonimiz полный remontdan chiqqan, hamma обой. Bismillah deb o'ng tarafdan boshlaymiz xonalarni alohida alohida. Bu yerimiz yana bir 270 laba, uzunasi 560 размер da tushgan. Обой dan chiqqan, потолок gipsokardon. Aynalar o'zgargan, akvaramlarning eshiklari ham ajoyib sifatli Alonso eshiklaridan, hurmatli vatandoshlar. Zo'r eshiklardan qo'yganlar. Ha, endi zalini ko'rsatib o'tsak, bu yer asosiy zallarimdan 3 15 va 60 размер da berimiz. Ramkali qilib, chiroyli qilib, yevro stilda remont qilganlar. Oltin цвет ramkalar tashalgan, pardalari qaladi. Ko'rib turganingizdek, chiroyli remont, azizlar. Gap so'z bo'lishi mumkin emas remontini ham. Аккуратный bir chiroyli joy ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar, azizlar. Bu uchinchi xonasi, bom zal. 3 15 va 60 kattalikda bu yerda konditsioner, pardasi qoladi, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda televizor zonalari yang hamma обой ishlari ajoyib eshiklardan, Alonso eshiklaridan qo'yilgan. Bu yerimiz eng kichkina xonasi bo'ladi ining, azizlar. Eni 3 metr, menga 3,5 kattalikda. Eshiklarimizni orqa tarafida magnit ham qo'yilgan, azizlar. Kelib beklanganda shu tutib turadi eshigimizni. Bir yondan ko'rsatib boraveramiz, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda hojatxonasi bo'ladi. Oyoq telarim, devorlarim полный kafel. Aristonlar qo'yilgan, unitazlar ham o'zgargan, suv nasos qo'yganlar. Shu ishlar bu yerda joylashgan, registrlar ham bor ekan. Bu yerimizda ham ovqatlanish место si, hurmatli vatandoshlar, кухня da кухонный mebeli, gaz plita, вытяжка lar qoladi, bu mebellar ham. Hurmatli vatandoshlar. Bu yerda ham двухконтурный отопление si qo'yilgan. Настенный двухконтурный отопление. 6 metrlik verandasi ham ekan. Ko'rib turgansiz, 2 6 размер da tushgan, bu yoni baland bo'lgan. Podvali bor ining. Bu yerda juda ko'maqa ishlari купейный, обой dan chiqqan, aynalar akframdan ham plyusini aynalar решётка ham bo'lgan. Hurmatli vatandoshlar, orientirni aytib o'tadigan bo'lsak, Xiva yo'lida Buril yerda 4 qavatli binoni panelli 3 qavatida 4 xonali kvartira bilan tanishib o'tkazdik. Bu yer yuvinish xonasi bo'ladi. Kir mashina точка lar ham bor. Аккуратный qilib qo'yibdilar. Ixcham qilib bu yerda сушилка lari bor. Azizlar, hamma yer kafel, потолок esa натяжной bo'lgan. Hurmatli vatandoshlar. Hurmatli vatandoshlar, azizlar, kanallarimiz a'zolari, kimdir do'ygan bo'lsa, joyimiz bemalol murojaat qilaverasizlar. Прямой mulkiyasini yoniga olib kelamiz. O'zlari bilan savdolashib, kelishib olishingiz mumkin. Narxi 450 million so'm. Kelishadigan yeri bor. Kvadrat metri 92 kvadrat metrda joylashgan ekan. Общий площадь, azizlar. Zo'r место da, Buril yerda, Xiva yo'lida, yo'l ham ko'p yurib chiqmaysizlar, hurmatli vatandoshlar. Hamma joyi toq, dokumentdan ham muammosi yo'q. Kelib savdosini qilib, to'g'ri notariusga kelsangizlar bo'ladi, azizlar. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, videolarımizga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda yaxshi kayfiyatda ko'rishguncha tilab qolamiz.